2020 yanvar sanasida ichki ishlar organlarini xalqchil professional tizimga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror davlat rahbari tomonidan imzolandi. Aytish kerakki, bugungi kungacha ichki ishlar xodimlarining odob-axloq me'yorlari vazirlikning ichki nizomlarida tartibga solingan edi. Endi esa bu maxsus kodeks bilan mustahkamlab qo'yilmoqda. Prezidentning 10-chi sonli qarorida ichki ishlar xodimlariga imtiyoz, imkoniyat va bir qancha majburiyatlar belgilab qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 20-chi yanvardagi 10-chi sonli qarori imzolangan. Unga ko'ra ichki ishlar organlarida xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar belgilangan. Ushbu qarordan kelib chiqqan holda hozirgi vaqtda ichki ishlar organlarida tubdan islohotlar amalga oshirilyapti. Qarorning mazmun mohiyatini yetkazish bo'yicha barcha ofitser, safdor va serjantlar tarkibidagi xizmat qilayotgan xodimlarga, keng ommaga hamda fuqarolarga keng miqyosda yetkazib borilmoqda. Qarorda ichki ishlar organlari xodimlariga bir qator vazifalar yuklatilgan. Qarorni qabul qilishdan asosiy maqsad xalq bilan ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasidagi munosabatni yanada yaqinlashtirish, xalqqa, vatanga sidqidildan vijdonan xizmat qilishni yo'naltirish hamda ichki ishlar organlari sohasida xizmat qilayotgan xodimlar o'rtasida xizmatga bo'lgan munosabat, xizmatga bo'lgan kasbiga bo'lgan sadoqatni yanada shakllantirish bo'yicha xizmat intizomi kodeksi tasdiqlandi. Kodeksda bir qator vazifalar belgilab berilgan. Unga ko'ra ichki ishlar organlari xodimlari fuqarolar bilan, davlat tashkilotlari va muassasalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishda ham bir qator vazifalar belgilab berilgan. Ichki ishlar organlari xodimlarida xizmat qilayotgan xodimlar orasida xizmat nizomi qonunchilikni buzish holatlari yo'l qo'ygan taqdirda xizmat nizomini buzgan aybdor xodimlarga nisbatan ham keng ko'lamli intizomiy ta'sir choralari belgilangan. Bundan tashqari xizmat vazifasiga vijdonan astiqdan yondashgan xodimlarni rag'batlantirish choralari hamda ularga nisbatan ko'rsatilayotgan keng ko'lamli imtiyozlar ham belgilab berilgan. Bundan tashqari ichki ishlar organlari sohasiga yangitdan qabul qilinayotgan nomzodlarga ham bir qator talablar belgilangan. Bundan keyin ichki ishlar organlariga qabul qilinayotgan xodimlar malaka oshirish institutida 3 oylik kursdan o'tgandan keyin ularga belgilangan sertifikat beriladi. Sertifikatni olgandan so'ng tizimga ichki ishlar organlarining birinchi rahbari tomonidan buyruq asosida lavozimga tayinlash masalasi ko'rib chiqiladi. Ichki ishlar vazirligi tizimidagi aksariyat bo'lim xodimlari bevosita fuqarolar bilan muloqotda bo'lishadi. Ular bilan samimiy muloqot o'rnatish maqsadida malaka oshirish institutlarida tahsil olish ham qonun bilan belgilab qo'yilgan. Shuningdek, qarorda xodimlarni jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirishning uzluksiz tizimini yaratish hamda 2023 yil 1 sentyabrdan boshlab fuqarolar bilan ishlash moduli tizimi asosida huzurlar profilaktikasi bo'linmalari, yo'l patrul xizmati bo'linmalari, patrul post xizmati bo'linmalari xodimlarini malaka oshirish institutlarida 144 soatdan kam bo'lmagan vaqt davomiylik orasida o'qitish belgilangan. Bu bizga nima beradi? Asosan xodimlarimizni fuqarolar bilan bo'lgan muomala jarayonida muomala madaniyatiga rioya qilishni, fuqarolarni eng asosiysi ichki ishlar tizimiga ishonchi ortishini asosiy tayanchi hisoblanadi hamda bu narsa o'z natijasini shunda yaqqol namoyon bo'ladi. Shuningdek, mazkur qaror bilan ichki ishlar organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazorati tizimini yaratish maqsadida ichki ishlar vazirligi va uning hududiy bo'linmalarida jamoatchilik asosida doimiy faoliyat yurituvchi maslahat kengash organi hisoblangan soha olimlari, faxriylari va jurnalistlardan iborat jamoatchilik kengashlari tuzilishi belgilangan. Ushbu qonun hujjatida ichki ishlar organlari faoliyatida qonunchilik hujjatlari talablariga rioya etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish, soha bo'yicha ijtimoiy fikrni o'rganish va tizimli monitoring olib borish, ichki ishlar organlari faoliyatidagi korrupsiya xatolari bo'yicha internet va ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan xabarlarni batafsil o'rganish va uning natijasini keng jamoatchilikka yetkazish maqsad qilingan.